Andijon mashina bozoridan Devula qatorida bitta Lada Vesta SV Cross mashinasi turibdi. Bu mashina 19-yil ishlab chiqarilgan 56 000 probelik brus 8 motor robot korobkasidan ekan. Hozir shuni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Odam ko'p bozorda. Bugun yakshanbaligiga bozorda mashina ham, odam ham ko'p. Bu sentikalar taqib qo'yibdi egalari, razmeri 16 bo'lishi kerak adashmasam. Hozir naryoqdan salonni ko'rsataman sizlarga. Aka, bu metanmi, gaz yo propanmi? Metan, 90 000 metan gazda. Kraskasini toza dediniz. Kraskasi toza, stopi sinib qopti. Stopi sotuvda 680 ming Toshkentda, vodiyda 700 ming atrofida. Xo'p. Monitori, robot korobkasi, kraska toza, narxini 10 500 dollar so'rayapti egalari. Xo'p, o'tib beriladigan, kelishtiriladigan joyi bor. Mabodo mana shu mashina ma'qul kelib qolsa, egalari nomerlari 94 kodi bilan 076 076 44 44 14 telefon qilib so'raladi. Savdo yozib bersin. Farg'onada mehmonlar kelib qolibdi. Bilasizlar, Lada sotish bo'yicha Andijon mashina bozori O'zbekiston bo'yicha eng katta bozorlardan biri. Farg'onada mehmonlar Lada X-Ray Cross mashinasini sotish uchun olib kelibdi. 2019-yil ishlab chiqarilgan, 100 minglik pastda yurgan probeg 90 mingdan oshiroq ekan, 90 mingdan oshiroq. Hozir analik kiritamiz. Mana shu mashina sotilar ekan, kraskasi toza ekan, to'rtta yangi yumshoq balon qo'yib qo'yishgan. Balonlar yangi holatda. Probegi qancha edi hoji aka? 92 ming. 92 ming kilometr yurgan, Android monitor qo'yilgan. Bu prostoy nimada chiqqanda, iPhone'da chiqqanda u monitor qo'yilgan zavodga. Ruli qiziydiganida. Salonlari. Hamma yo'g'i nima desam bo'ladi. Haydab turgan joydan, egalaridan mashina. Mana bu gazi ham, buni propan gaz. 4-chi pokoleniya. Xullas, bu ko'tarilmayapti, taxta qo'yib qo'yibdi. 4-chi pokoleniya propan gazda. Shumka bo'lmagan bu. Xo'p, hoji aka, necha pul so'rayapsiz narxini? 11 dan tushib beramiz. 11 ming kami bor. Kami bor. Xo'p, telefon raqam bering bog'lanish uchun. 90 277 90 kodi bilan 277 75 12 75 12 ga telefon qilib, o'zingizdan to'liq ma'lumotini olishadi. Savdolaringizni bersin hoji aka. Hoji aka, yurganda mana shu torpedalardan, obshkalardan tiriq-tiriq qichqir-qichqir ovoz chiqmaydi? Yo'q, ovoz yo'q. Savdolaringizni bersin. Demak, ovozlari yoqimsiz, shumlari yo'q deyapti egalari, lekin bitta ma'lumot unda aytib qo'yaman. Sizlarda 3-4 yildan beri ladanchi deb yuribman. Mana bu Vestiga qaraganda X-Rayda har xil yomon yo'llarda haydasangiz, shaharli, har xil mahalla, o'nqir-cho'nqir yo'llarda haydasangiz, ko'p haydasangiz, mana shu Lada X-Ray Cross'da, Lada X-Raylarda tarpetka, eshik, obshkalarda tiriq-tiriq qichqir-qichqir ovozlar chiqib qoladi, paydo bo'lib qoladi. Uni endi shuncha qilib yo'qotish kerak. Vestada unaqa ovoz yo'q. Xudoga shukr, unaqa ovoz chiqmaydi Vestada. Ma'lumot unda aytib qo'ydim sizlarga bir. Andijondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Lada Vesta SV Cross. Xo'p, gazi propan ekan do'stlar, pokoleniya propan gazda. Balonlari yangi balon qo'yib olib chiqdi bozorga, yaltillatib chiroyli qilib. Hali probeglarni, yillarini so'ramadim. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz bu mashinani. Xo'p, assalomu alaykum. Haydar aka, variatormi bu? Enjoy Pro deganda. Men ham hozir mashina ustida minib yuribman. Xo'p, Haydar aka, buni probeg qancha bo'ldi? 75. 75 ming yurgan. Yili necha? 22. Xo'p, buni kraskasi qanaqa? Kraska top-toza. Toza. Hop, gazi bor, propan. Kraska toza, 22, 70 mingdan oshiroq yurgan. Xo'p, narxi necha bo'ldi endi buni? 12,5 dan o'tib beramiz, arzonlatib berdik. O'h, 12,5 dan o'tib beriladi. Arzon bugun. O, ana. 7 ga boshqa narx bo'ladi. O, ana. Telefon qilsanglar olsalar, arz qilinglar, bo'lmasa ertaga boshqa narx bo'ladi. Xo'p, bunga qiziquvchilarga telefon nomeringizni aytaylik. 93 kod bilan 417 88 89 ga telefon qilib egalaridan. Bitta balonlari ham bor, diskat bilan toqqa chiqadigan, uni ham ko'rsatib beradi. To'liq ma'lumotini egalaridan ola olasizlar. Agar aka, savdingizni bersin. Xo'p, eshitdingiz ma'lumotlarini, ma'qul kelsa egalariga telefon qilib to'liq ma'lumotini olsalaringiz bo'ladi. Xo'p, orqa qatorlari ham qizigan, chekov taqib qo'yishgan. Gaz aytib o'tilgandek, propan tagida. Mana shu tagida propan gazi bor buni. Mana 48 talik mana. Xo'p, 12,5 dan o'tib beriladigan joy bor. Ishki bozorlari, xaridorlari bo'lsa agar telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Videolarimizga like deb bosib, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlardan chiqmasin. Savdo yozib bersangiz aka.
va bu variatorda xohlasanglar bu yerda mana mexanikasi bor ekan, robot korobka ekan, sharholli bratlardan. Telefon qilib mashinasini so'raganda menga 9000 ga berishmagan edi. Bugun bilmadim nech bo'ldi lekin bozorda assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Avtolonda ko'rdim mashinangizni. 9000 berdim, bermoqdingiz. Nechi yil? 2019 kiraska toza 130 000 yurgan. Xo'p. Balonlar yaxshi holatda. Salon, 1.8 motor, robot korobka, mexanik bo'lmaydi bu, ano, nima deydi, robot avtomat. Tablolar nima qildingiz buni o'zgartirib yuboribsiz? Sport tablo qilib o'zgartirib qo'yibsiz salonlarini. Metan gaz. Hop, metan gazlar 4-chi paketda kraska toza 130 ming probegda 19 ishlab chiqarilgan, narxi 9.5. Telefon raqami ayting. 329 328 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30 39 30
Ларгу сумна на ке? Садам опа, чарпаем интернет ке? Не чили вуна? 15 чили лада ларгус. Пул топар, нон топар мощно лада, буна Россия хат нашады. Улас, купол глубят, янда еще еде ишлета дьо машина бу. Томи ге, сарки ян, бир тонны юхта алып, яна 2,5 тонны али персеп ян, торт сыгышады бунге. Ага, көпіртір бар ген болсам, ама үзіл сөреймем, ларгус мимба ген бан, енді мингел аштақа деп мақтанша дейді. 2015 жылғы Лада ларгус машинасы, оп, 7 орынлы ма па бұл? Шопыр бұлан 7 та. Бана, документ алын ема хама еғу? Краскалар қанақа бұл машинаны? Өлбері де бара, оп, бүрген ічі? 576 бүрген. Неч бұл сөре япсыз? 8000 кәмі бара, базар неш бұл бері әпті? 6-да өтті. 6-да өтті берме әпсіз. Қошта бері әс? Номері зәйтін? 99-лі? 080. 18? 82 телефон құшарсың мұ? Сау дезі берсін. Хоп, нақлары, номерлеріне айтып өтті, ішкі базары, харидарлар болса телефон құлар арасылар. Видеолар, ебі қызан лайты барасылар. Афта базар әке? Көрмеге әмісіз? Салам алейкум. Салыңыз жақсы ма? Чарча мастан. Салыңыз жақсы ма? Нима қылмаған болсаң, қайсысыңыз? Машина. О, Лада қатарда тұрыпты, көрсетіп қоямыз. Әкелерден екен, Mercedes Vito дейді ме бұны? Бұл грузовой ма, пассажир ма? Пассажирский Mercedes Vito. Елі нетші бұны, аға жаке? 2008 жылы ішлеп шығарылған механика коробка. О, пробег 346 мың болған. Bu sana kamat oluyor hocakim? Benzin. Benzin. 111 motor, benzin de. Propan gazam koyuyor koşumçası ya. Bazen tartıp açalım arkasını. Uzun öden. Vito diyen uzun öden. Mestası ne işte alıyor bu dakimet abi? Dakimet abi. Beni şoför dövüşü bile 8'te. 8'te alıyor. Bundan taşkarı, sakiste üç kotar orundoğundan taşkarı, orkada bana kentte yine yükkona turuptu. Özü aslında bir yerde orundoğulara bordu diken, iyiler optoşa gelin ki, yok ki pasa kentte yükkona sıfatı yapıp odadan siz buladı. Bir metreye yakın coy turuptu maşı etti bana kası, uzun asıge. Ocaki kiraskeleri kanaka bunu? Kiraskeleri top toza, hiç kayda kiraskesi. Mayda sütte çokur gençeyleri bu. O? Radno kiraskedir. Kiraskesi radno diyat maşı maşı iyileri. Var mı şuna kanki maşına kıdır geldi? Bunu narxini necha pul so'rayapsiz, hoca aka? 13000 kami bor. 13000 kami bor kelishiladi. O'zbekistonda endi qanaqa ishga foydalansa bo'ladi? Qanaqa ishga tavsiya qilasiz boshini? Turizm faqat. Yoki hozir xususiy bog'chalar ko'payib ketdi yoki bog'chaga siz bo'ladi, Damas'dan ko'ra ko'proq odam bo'ladi. Xo'p. Narxini necha pul dedingiz? 13000 dedi. 13000 telefon qilsa kelishtirib beradi. Kelishtirib beradi. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 90lik. 90lik. 142 142 72 72 02 Telefon qilish olasizmi? Telefon qilish olasiz. Savdingizni bersin. Agar bu juda katta ekan. 1000 dollar kami bor. Vo, meni kanalda desa 1000 dollar kami bor ekan. Bu obunachilarga bonus qila olmasdan u kanal egasiga ham bonus qilinglar. Bozorda issiqlab yuribmiz. Vo, bu juda katta ekan desanglar, bu yerda Kia Carnival ham bor ekan. 90 partiyada qora qalpoqdagi ekan bu mashina.
Bu neç pulli maşina kendi? 8,5 bin dolar soralı yaptı. Avtomat 415 mi yürgen, yeli neçe? 2006. 2006 çelgi karnival. Bu elektra paketi boradan mı yokudan mı? Boraydı. Yengeligi de boraydı, hazı yok indi. Aka bunu teknik halatları kanaka, matı orkada boy karop ki. Soz mu hamı yoku? Kamçili yok maşina da? Kamçili. Narkı neç pul, buladı yonu. Tamam şu 7,5 yi beramiz. 7,5 yi beriladi. Nomeringizni ayting. 90-lik. 205. 11-69. 11-69. Telefon qila olasizlar. Kiraskasini so'raganlar, endi bu boshida bo'ladi albatta, chunki u nechinchi yilgi mashina. Unda tem bo'lib, Koreyadan kelgan mashinalar baribir qayerdadir, u yer berda bo'ladi. U yerda chunki bu mashinalar xizmat qilib, mehnat qilib, keyin O'zbekistonga kelgan bo'ladi. Nimalar ma'qul kelib qolsa, egalariga aytib o'tilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Savdolar bersin. Yo'q, endi yangilari chiqib qolsa, ularni ham ko'rsatamiz sizlarga. Hozir ko'rsatganlarim ko'rsatmayapman. Buni o'tgan bozorda ko'rsatgan edim. O'shancha buni ko'rsatmaymiz. Buni ham ko'rsatgan edim. 2019 1.6 mexanika. Buni narxi 9,5 ming dollar kami bor. Buni egasining nomeri 90 kodi bilan 750.00 yoki bo'lmasam 77 kodi bilan 77 kodi bilan 257-01-11 raqamiga telefon qilib buni to'liq ma'lumotni olasizlar. Bu 1.6 mexanika. 1.6 so'raganlar ko'p edi, o'shaning uchun ko'rsatib qo'yapman. Kraskasi toza, 100 mingdan oshiqroq yurgan kraska toza. 4-chi paketlarda metan gazlari ham bor bu mashinada. Mana. Bunaqa himsiya-bimsiya polirovka qilinmagan, hayda turgan joyda olib chiqishgan mashina. 4 ta balon qo'yib qo'yishgan. Narx 9,5 ming dollar. Qiziqqanlar bo'lsa 77 kodi bilan 257-01-11 ga telefon qila olasizlar.